Nima uchun Ronaldoning Realga transferi futbol tarixidagi eng buyuk transfer hisoblanadi? 2009-yil yoz fasli. Ferguson Krishtianoni qo'yib yubormoqchi emas. Manchester United muxlislari undan qolishni iltimos qilishardi. Ammo Ronaldo bolaligidan orzu qilgan klubga, ya'ni Real Madridga o'tishni qaror qilgan edi. Va mana rekord darajadagi transfer 94 million yevro. O'sha payt uchun bu juda ulkan mablag' edi. Bu transfer haddan tashqari xavfli deb hisoblangan. Peres yangi galaktikani yig'ish uchun qaytdi. Agar Krishtianu o'zini ko'rsata olmasa, hammasi qulab tushardi. Ammo Ronaldo nafaqat kutilgan natijani berdi, u barcha kutganlaridan ham oshib ketdi. 450 ta gol, 438 ta o'yinda. U finalda ham, yarim finalda ham, El Clasicolarda ham gol urdi. Chempionlar Ligasi tarixida 6 ta mavsum ketma-ket eng yaxshi to'purar bo'ldi. Bu shunchaki natija emas, bu to'liq ustunlik edi. Ammo muvaffaqiyat faqat maydonda emas, balki tijorat tomonda ham bo'ldi. Cristiano Real Madrid brendining asosiy yuziga aylandi. Faqat futbolkalar savdosini o'zida klub birinchi yilning o'zida 100 million yevrodan ortiq daromad ko'rdi. Ronaldo Realda bo'lgan barcha mavsumlar davomida klub faqat